Signal ovozi bir zum insonni xushyor torttiradi, ammo eshitganingiz siz taxmin qilgan tovush emas. Deyarli har kuni davriy nashrlar shu taqlid shovqin-suron ichida chop etiladi. Mutasaddi tashkilot vakillarining aytishlaricha bugun viloyat bo'yicha jami 39 nomdagi gazeta va 5 ta jurnal chop etilayapti. Bejizga lavhani ushbu mavzuga bag'ishlamadik. Birlashgan Millatlar Tashkiloti rezolyutsiyasiga binoan 1994-yildan e'tiboran har yili 3-may Jahon matbuoti erkinligi kuni sifatida nishonlanadi. 1991-yilning 3-may kuni Namibiyada Afrika matbuotini rivojlantirish masalasiga bag'ishlangan seminar bo'lib o'tgan va anjumanda yuqoridagi deklaratsiya qabul qilingan edi. O'shandan buyon yillar o'tdi. Avtoruchka, yozuv mashinkasi, qog'ozlar, oddiy telefon, xalq ta'birchi magnitofon, radio jurnalistlar tilicha, reporter deb ataluvchi texnikalar o'rnini mobil telefonlari, kompyuter, noutbuk, raqamli diktofonlar egallab, soha xodimlari mehnati ancha yengillashdi. Zamonaviy uskunalar jurnalistlarni tosh asridan olib chiqdi. Eng qizig'i, keyingi yillar ichida ularga yana bir hamkasb va raqobatchi topildi. Siz ko'rib turgan gazetalar osonlikcha dunyo yuzini ko'rmaydi. Ko'plab fidoilar mehnati sabab yuzaga keladi. Bunda sahifalovchi dizaynerlarning ham o'rni beqiyos. Qahramonimiz Ma'rufbek ana shunday kasb egalaridan biri. Aslida muhim bir kichik xabar o'z-o'zidan paydo bo'lmaydi. Agar e'tibor qaratadigan bo'lsak, manbasi oddiy qishloq yoki tuman bo'ladi. Aytish joizki, viloyat muxbirlarining faoliyati ham e'tirofga loyiq. Xo'sh, ularning bir kuni qanday o'tadi savolimizga hamkasb javobi shunday. Yuzga tushib turgan yorug'lik, atrofdagi sanoqli kishilar, birdaniga kamera chirog'i yonadi va teleboshlovchi insonni o'ziga tortuvchi chiroyli tabassum va mayin so'zlar bilan gapira boshlaydi. Ko'pchilikka ehtimol notanish, ammo ommaviy axborot vositasi xodimlariga tanish bu jarayonning natijasi odamlarga yangilik yetkazish bilan yakunlanadi. Bugun matbuotchilar singari tele va radio jurnalistlar ham media maydonda o'z nufuzi va muxlislariga ega. Bugun xalqimiz orasida yurib uni qiynayotgan eng o'tkir ijtimoiy muammolarni ko'rsatib berayotgan eng katta kuch bu mustaqil va xolis ommaviy axborot vositalari vakillaridir. Muhtaram yurtboshimizning bu so'zlari qalblarda faxr tuyg'usini uyg'otishi tabiiy. Davlatimiz rahbarining olib borayotgan ochiq va shaffof siyosati tufayli O'zbekistonda jurnalist hamda blogerlar emin-erkin faoliyat ko'rsatishmoqda. Jamiyatdagi yutuqlar keng yoritilib, muammolar ham chetda qolmayapti. Eng muhimi shu orqali vatan ravnaqiga munosib hissa qo'shilmoqda.
qilmoqda. Sevimli yozuvchimiz so'z zargari Abdulla Qahhor so'z qudrati buyuk, lekin kuchini tarasha yorish uchun sarflamaslik kerak mazmunidagi so'zlarni aytganlarida kelajakni ko'z oldilariga keltirgan bo'lishlari aniq. Negaki bugun hayotimizni mazkur tushunchasiz tasavvur eta olmaymiz. So'zning qadrini bilmay, behudaga sarflayotgan, hali soha neligini anglab yetmagan, balandparvoz nuqtalarda o'zicha sayr qilayotgan ayrim qo'shtirnoq ichidagi kimsalar uchun fidoi ustoz jurnalistlarning umr yo'li katta maktabdir. Chunki bosib o'tilgan har bir qadam ortida mashaqqat ila erishilgan ezgu maqsadlar bor.